shahri Qo'chi jamoamiz birinchiliga bahslarni o'tkazdi. Ya'ni turning markaziy uchrashuvida e'tirof etilayotgan o'yinda Andijon shahrining Andijon 2 jamoasini qabul qilmoqda. Shahri Qo'chi jamoamiz bugun ortlaridan turning jadvalida kelayotgan Andijon shahri vakillarini sinovdan o'tkazishadi. Andijon viloyati derbisi deb ataladigan bu o'yin azaldan shahri Yeah!
Yu-Gi-Oh! Aziz, давай! Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne yaptırmaktı mı?